abu ali ibn sino nomidagi buxoro davlat tibbiyot instituti reabilitologiya sport tibbiyoti va jismoniy tarbiya kafedrasi reabilitologiya va sport tibbiyoti sikli ikkinchi amaliy mashg'ulot jismoniy tarbiya va sport bilan shug'ullanuvchi aholining har xil toifalarini tibbiy tekshirish funksional sinamalar kafedra assistenti umarov Firuz xolmurodovich shifokor nazorati haqida tushuncha shifokor nazorati sport tibbiyotining asosiy qismlaridan biri bo'lib jismoniy rivojlanishning o'ziga xosligini organizmning funksional holatini salomatlik darajasini va jismoniy tarbiyaning har xil turlari bilan shug'ullanuvchilarda uning dinamikasini o'rganadi kompleks tibbiy tekshirish individual tibbiy tekshirish bo'lib jismoniy tarbiya va sport bilan shug'ullanish va mashg'ulotlarni dozalash uchun har bir shaxsga uning salomatlik holatidan kelib chiqqan holda maslahatlarni berish maqsadida o'tkaziladi jismoniy yuklamalarning intensivligi ularni bajarganda sarflangan energiya miqdoriga qarab aniqlanadi jismoniy faollik energiya sarfiga mutanosibdir ya'ni yengil jismoniy faollik deganda de, bir minutda o'n to'rt butun o'ndan yetti kilojogacha energiya sarfi tushuniladi o'rta yuklamalarda bir minutda o'n to'rt butun o'ndan yettidan yigirma to'qqiz butun o'ndan to'rt kilojoelgacha energiya sarflanadi og'ir yuklamalarda bir minutda yigirma to'qqiz butun o'ndan to'rt kilojoldan ko'p energiya sarflanadi kundalik turmushdagi ishlarimiz yoki sport mashg'ulotlarini u yoki bu intensivlik darajasiga kiritish uchun maxsus jadvallardan foydalaniladi jismoniy yuklamalar ta'sirida yuzaga keluvchi maksimal yurak qisqarishlar soni insonning yoshiga hamda sport bilan shug'ullanganlik darajasiga bog'liq bo'ladi maksimal yurak qisqarishlar quyidagi formula orqali hisoblanadi ya'ni shaxsda bo'ladigan maksimal yurak qisqarishlar soni unda 220 dan yigirmadan yoshining ayirmasiga teng bo'lib hisoblanadi ya'ni 16 yoshli bolani oladigan bo'lsak demak 220 dan 16 ni ayirganimizda 204, ya'ni shu bolada 204 ta maksimal yurak qisqarishlar soni bo'lishi mumkin jismoniy yuklamani intensivlik darajasini insonning yurak qisqarishlar soniga asoslanib belgilanishi mumkin yoshga bog'liq maksimal yurak qisqarishlar sonining 55% dan past ko'rsatkichi yengil intensivlikdagi jismoniy faollikni ko'rsatadi maksimal yurak qisqarishlar sonining ellik besh foizdan yetmish foizgacha o'rtacha intensivlikdagi jismoniy faollikni hamda maksimal yurak qisqarishlar sonining yetmish foizdan sakson besh foizgacha yuqori intensivlikdagi jismoniy faollikni ko'rsatadi shug'ullanganlik ya'ni chiniqqanlik sistematik mashq qilish natijasida yuzaga keladigan holat bo'lib aniq samarali mushak faoliyatini bajarish mumkinligi va yuksak sport natijalariga erishish imkoniyatini belgilaydi chiniqqanlikning eng yuqori darajasi bu sport formasi deb ataladi shifokorning vazifasi shug'ullanganlikning asosiy komponentlaridan biri hisoblangan sportchining funksional holati funksional tayyorlanganlik darajasini aniqlash shug'ullanganlikning oshishi bilan bog'liq fiziologik siljishlar asab jarayonlari kuch va harakat ko'rsatkichlarining yaxshilanishi harakat reaksiyalari koordinatsiyasi tezligi aniqligi va chidamlilik tezligining yaxshilanishi vestibulyar va ve ko'rish analizatorlari funksiyasining yaxshilanishi mushaklar hajmi va kuchining ko'payishi kuchlanishi va bo'shashish qobiliyatining kuchayishi suv va yog'lar hisobidan tana massasining nisbatan kamayishi va shuning hisobidan mushak hamda gemoglobin zaxirrasining nisbatan ko'payishi yurak qisqarishlar sonining kamayishi diastolaning va miokard kuchlanish davrining uzayishi arterial qon bosimining pas pasayishi yurak hajmining minutlik sirkulyatsiyasining ko'payishi nafas olish sonining kamayishi nafas olish chuqurligi nafas mushaklari kuchining ko'payishi o'pkaning diffuzion qobiliyati va kislorodni o'zlashtirish qobiliyatlarining ko'payishi bilan birga nafas hajmining ventilyatsion ko'rsatkichlarining ko'payishi qonning ishqoriy zaxirasi gemoglobin va ertrasitlar miqdori uglevod zaxiralari va fermentlar faolligining ko'payishi kuzatiladi kompleksli tibbiy tekshirish quyidagi qismlarni o'z ichiga oladi ya'ni pasport ma'lumotlari va anamnez yig'ish umumiy hamda sport anamnezi umumiy tavsiya etilgan sxemalar bo'yicha shifokorlik ko'rigi shuningdek laborator hamda instrumental tekshirish usullarini qo'llash organizmning funksional holatini va jismoniy rivojlanish darajasini baholash salomatlik holati haqida tibbiy xulosa berish u yoki bu jismoniy mashg'ulotlarga yo'naltirish bundan tashqari harakat tartiboti bo'yicha va boshqa profilaktik va reabilitatsion chora tadbirlar bo'yicha maslahatlar berish kompleksli tibbiy tekshirish birlamchi takroriy va qo'shimcha tibbiy tekshirishlarga bo'linadi birlamchi tibbiy tekshirish sport hamda jismoniy tarbiya bilan endi shug'ullanishga kirishayotgan aholining qismlarini tekshirish uchun qo'llaniladi takroriy tibbiy tekshirishda sport hamda jismoniy tarbiya bilan shug'ullanayotgan aholining qismlari tekshiriladi hamda sport va jismoniy tarbiya yuklamalarining organizmga ijobiy hamda salbiy ta'sirlari aniqlanadi qo'shimcha tibbiy tekshirishlar orqali uzoq muddatli sport tanaffusidan so'ng yoki qaysidir bir travmalardan qaysidir bir kasalliklardan so'ng shuningdek sport musobaqalaridan oldin tekshirish o'tkaziladi bundan tashqari yuqorida <laughs> aytib o'tilgan tekshirishlar bosqichli joriy hamda muddatli tibbiy tekshirishlar orqali olib borilishi mumkin chiniqqan shaxsning organizmda bo'ladigan fiziologik o'ziga xos o'zgarishlar ya'ni sinusli brozikardiya ya'ni yurak zarb hajmining ko'payishi hisobidan yurak qisqarishlar sonining kamayishi bu brozikardiya oltmish hamda qirq zarbgacha kamayishi hisoblanadi fiziologik gipotaniya hech qanday shikoyatlarsiz arterial qon bosimining sistolik yuz diastolik oltmish millimetr simob ustunigacha teng bo'lishi miokardning fiziologik gipertrofiyasi ya'ni miokard bo'shliqlarining tonogen dilatatsiyasi va kapilyar tomirlarning adekvat rivojlanganligi bilan qisman gipertrofiyasi shunga e'tibor qaratish kerakki yurak tonlarining to'mtoqlashishi birinchi tonning tekislanishi birinchi tonning kuchsizlanishi funksional sistolik shovqin va boshqalar yurak patologiyasini inkor etish uchun chuqur tekshirishni talab etadi jismoniy rivojlanganlikni tekshirish va baholash jismoniy rivojlanganlik inson organizmining kompleks morfologik va bir necha funksional xossalarni sifati bo'lib irsi shuningdek individual rivojlanish bosqichlarida orttirilgan sifatlar hisoblanadi jismoniy rivojlanganlikni ko'rsatuvchi omillar ya'ni bular endogen omillar tabiiy omillar hamda ijtimoiy iqtisodiy omillar hisoblanadi endogen omillarga tekshiriluvchining irsiyati uning antinatal omillari ya'ni ona qorinda qanaqa patologiyalarni boshdan kechirganligi chala tug'ilish tug'ma nuqsonlar va boshqalarni misol qilishimiz mumkin tabiiy omillarga iqlim yashash joyi relyefi daryo dengiz tog'larning borligi va boshqa iqlim omillari ijtimoiy iqtisodiy omillarga u tekshiriluvchi yashayotgan ijtimoiy muhit iqtisodiy holati mehnat turmush sharoiti ovqatlanishi ma'naviy darajasi gigiyenik ko'nikmalari tarbiyasi milliy an'ana va boshqalar shuningdek harakat faollik darajasini hisobga olish kerak jismoniy rivojlanganlikni belgilovchi asosiy belgilar bular somatoskopik hamda antropometrik belgilar hisoblanadi somatoskopik belgilarga teri qoplamlari yog' qavatining rivojlanishi mushaklar rivojlanganligi ko'krak qafasining shakli qat qomat va umurtqa pog'onasi oyoq va tovon shakli tana tuzilishi tipi antropometrik ko'rsatkichlar bo'y uzunligi tana massasi o'pkaning tiriklik sig'imi ko'krak qafasi aylanasi va ekskursiyasi kaft va bel mushaklari kuchi teri osti yog' qavati qalinligi tana massasi tarkibi ya'ni yog' mushak hamda suyak komponentlari jismoniy yeah. rivojlanishni <resects> tekshirish <Christmas. seinled> ko'zdan kechirish hamda antropometriya usullarini qo'llash orqali amalga oshiriladi olingan natijalar standartlar antropometrik indekslar usuli korrelyatsiya hamda persentillar usuli orqali baholanadi funksional holatni tekshirish va baholash uchun quyidagi hollarga e'tibor berishimiz kerak funksional holat asosiy fiziologik tizimlarni organizmning yaxlit faoliyat ko'rsatishini ta'minlashi hisoblanadi funksional diagnostikaning ma'nosi turli ta'sirlovchi omillar ta'sirida a'zolar va organizm funksiyalarini o'zgarishini ta'minlovchi mexanizmlarni tahlil qilish hisoblanadi insonning funksional qobiliyatini aniq ko'rsatkichlarni olish va obyektiv baholash uchun turli ta'sirotlar natijasida uning a'zolari va sistemalarida bo'ladigan reaksiyalarni o'rganish muhimdir funksional sinamalar bu turli omillarning qat'iy dozalangan ta'siri bo'lib a'zolar va organlar sistemalarining javob reaksiyalarini o'rganishga shuningdek organizmning faol hayot faoliyatini holatida uni chidamliligini baholashga yordam beradi funksional sinamalarning asosiy vazifalari ta'sirlovchi omilga organizm a'zolari va sistemalarning javob reaksiyasi darajasi va xarakterini aniqlash hamda baholash sun'iy o'zgartirilgan sharoitda organizmning moslashish mexanizmlarini aniqlash yashirin faoliyat buzilishlarini va shu buzilishlarning hajmi hamda darajasini aniqlash ta'sir etuvchi omillarga ko'ra funksional sinamalarning tasnifi demak jismoniy yuklama bilan bog'liq funksional sinamalar tashqi muhit o'zgarishi bilan bog'liq sinamalar ya'ni bular nafas sinamalari nafas olganda nafasni tutib turish sinamasi ya'ni shtangi sinamasi nafas chiqarganda nafasni tutib turish sinamasi genchi sinamasi hamda nafas olinuvchi havodagi gaz tarkibini o'zgartirish bilan bajariladigan sinamalar hisoblanadi harorat bilan bog'liq sinamalar ya'ni bunda sovuq issiq harorat bilan ta'sir qilish orqali bajariladigan sinamalar yurakka venoz qon qaytishi bilan bog'liq bo'lgan sinamalar ya'ni bularga fazoda tana holatini o'zgartirish bog'liq bilan bog'liq bo'lgan funksional sinamalar ya'ni artostatik sinamalar passiv hamda aktiv hamda klin kliarttatik sinamalarni aytishimiz mumkin bundan tashqari kuchanish bilan bajariluvchi sinamalar ya'ni valsalva sinamasi Burger sinamasi Flex sinamasi va boshqalar bundan tashqari farmakologik sinamalar hamda oziq ovqat mahsulotlari bilan bajariladigan sinamalarni ko'rsatishimiz mumkin demak sinamalarning birinchi guruhi bu jismoniy yuklamali funksional sinamalar bo'lib hisoblanadi jismoniy yuklamalar ko'rsatkichlarni qayd etish vaqtiga ko'ra tiklanishga qaratilgan sinamalar hamda kuchlanishga qaratilgan sinamalar ya'ni zo'riqish sinamalarini aytish mumkin bajariluvchi yuklamalarning soniga qarab bir lahzalik sinamalar ikki lahzalik sinamalar hamda uch lahzalik yoki kombinatsiyalashgan kombina kombina sinamalarni aytishimiz mumkin bajariluvchi harakatlar xarakteriga ko'ra nospesifik hamda spetsifik sinamalar bajariluvchi yuklamalar intensivligiga ko'ra maksimal va super maksimal holdan to'yguncha hamda sub maksimal, maksimal bajara olishning yetmish besh foizidan kam bo'lmagan holatlarda sinama bajarish tushuniladi sinama o'tkazish sharoitlariga ko'ra laborator sharoitida o'tkaziladigan sinamalar hamda tabiiy sport faoliyatida bajariladigan funksional sinamalarni aytishimiz mumkin demak tiklanishga qaratilgan funksional sinamalar bu sinamalarda natijalar yuklamadan so'ng tiklanish davrida qayd etiladi bu sinamalarning o'ziga xosligi ya'ni standart jismoniy yuklamalarni qo'llashni nazarda tutadi yuklamaga javob reaksiyasini sifat jihatdan baholash imkonini beradi tiklanish jarayonining tezligi va samaradorligini aks ettiradi o'tkazish uchun muayyan sharoitlar va murakkab uskunalar talab etilmaydi tiklanishga qaratilgan funksional sinamalar natijalarini baholash tiklanishga qaratilgan funksional sinamalar natijalarini baholashda quyidagi parametrlar hisobga olinadi ya'ni pulsning qo'zg'aluvchanligi arterial qon bosimini o'zgarish xarakteri hamda tiklanish vaqti pulsning qo'zg'aluvchanligi deganda pulsning dastlabki ko'rsatkichlariga nisbatan tezlashishi hamda uning o'z holatiga qaytishiga ke ketgan vaqt arterial qon bosimining o'zgarish xarakteri sistolik diastolik hamda puls bosimlarining xarakteri tiklanish vaqti ko'rsatkichlarning dastlabki holatga qaytishi yuqorida ko'rsatkichlarni o'rganish natijasida jismoniy yuklamaga yurak qon tomir sistemasining javob reaksiyasi tipi aniqlanadi jismoniy yuklamalarda gemodinamikaning o'zgarishi demak yurak qisqarishlar sonining ortishi yurak zarb hajmining ortishi qon aylanishining minutlik hajmining ortishi mushak nasos mexanizmining ishga tushishi kuzatiladi bundan tashqari sistolik arterial qon bosimining ortishi umumiy periferik qarshilikning yaqqol kamayishiga olib keluvchi ishchi mushaklardagi tomirlar qarshiligining kamayishi ishchi mushaklarda faoliyat ko'rsatuvchi kapillyarlar miqdorining oshishi va shunga bog'liq ravishda periferik mikrosirkulyatsiya oqimi hajmining ortishi yuklamalar ta'sirida yuklamalar ta'sirida mahalliy qon aylanishining funksional faol va nofaol organlar orasida qayta taqsimlanishi jismoniy yuklamalarda qonning qayta taqsimlanishi yuklamada faol a'zolarda qon aylanishi ortadi nofaol a'zolarda qon aylanishi kamayadi koronar qon aylanishi besh martadan ortiq ortadi miya qon aylanishi tinch holatda maksimal qon hajmining o'n uch um, foizi maksimal yuklamalarda esa 3 foizni tashkil etadi mushak qon aylanishi intensiv iş, ishlayotgan a'zolarda 15-20 martagacha ortadi ichki a'zolarda esa tinch holatda maksimal qon hajmining 50 foizi maksimal yuklamalarda esa 3-4 foizini tashkil etadi o'pkada 3-4 marta ortadi jigarda 80 foizgacha kamayadi terida 3-4 marta ortadi buyrakda ellik o'ttiz foizgacha kamayadi jismoniy yuklamada yurak qon tomir tizimi reaksiyasi tiplari normatonik gipotonik gipertonik distonik hamda zinapoyasimon reaksiya tiplari farqlanadi yuqorida aytib o'tilgan bu ko'rsatib o'tilgan reaksiya tiplaridan faqat normatonik bu normal holat hisoblanadi qolgan to'rttasi bu patologik reaksiya tiplari hisoblanadi reaksiyaning normatonik tipi reaksiyaning normatonik tipida yuklamadan so'ng pulsning oltmish sakson foizga tezlashishi histolik arterial qon bosimning qisman ko'tarilishi ya'ni o'n besh o'ttiz foizgacha diastolik arterial qon bosimining biroz pasayishi ya'ni o'n o'n besh foizga puls bosimining yaqqol ortishi ya'ni sistolik hamda diastolik arterial qon bosimidagi farqlar hisobidan 80-100 foizgacha ortishi kuzatiladi tiklanish davrining normalligi erkaklarda 2,5 minutgacha ayollarda esa 3 minut vaqtida qayta tiklanadi bu yurak qon tomir tizimi adaptatsiya mexanizmlarining va funksional holatining yaxshiligini ko'rsatadi reaksiyaning gipotonik tipi pulsning yaqqol tezlashishi ya'ni 100-150 yüz, ellik foizdan yuqori bo'lishi bunda sistolik arterial qon bosimi biroz ko'tarilishi yoki o'zgarmasligi hatto pasayishi kuzatiladi diastolik arterial qon bosimi ko'pincha o'zgarmaydi yoki biroz ko'tariladi puls bosimi ko'pincha pasayadi agarda ko'tarilsa ham bir oz ya'ni 12-25 yigirma foizdan oshmaydi tiklanish davri cho'zilgan ya'ni 5-10 minutdan ortiq adaptatsiya mexanizmlarining yaxshi emasligidan darak beradi chunki qon aylanishining kuchayishi samaradorligi past yurak zarb hajmli yurak qisqarishlar sonining ortishi hisobidan ushlab turiladi gipotoniyaga moyil chiniqmagan shaxslarda ortiqcha jismoniy shug'ullangan sportchilarda kuzatiladi reaksiyaning gipertonik tipi pulsning yaqqol ortishi ya'ni 100 foizdan ko'p sistolik arterial qon bosimining yaqqol ortishi 30 foizdan ortiq diastolik arterial qon bosimining to'qson millimetr simov ustunidan baland yoki ko'tarilishga moyilligi bo'lishi puls bosimining ortishi lekin bu periferik tomirlar spazmi natijasida qon oqimiga qarshilikning ortishi hisobidan yuzaga keladi tiklanish davri sekinlashgan ya'ni uch minutdan yuqori adaptatsiya mexanizmlarining yaxshi rivojlanmaganligidan darak beradi chunki yurak qisqarishlar soni arterial qon bosimi va umumiy <coughs> periferik qarshilikning ortishi yurak qon tomir tizimiga ortiqcha zo'riqishdan darak beradi gipertoniyaga moyil kishilarda va ortiqcha zo'riqqan sportchilarda kuzatiladi reaksiyaning bistonik tipi ya'ni bunda pulsning yaqqol ortishi yuz foizdan yuqori odatda sistolik qon bosimining yaqqol ortishi ikkinchi minut va undan ortiq vaqtda diastolik arterial qon bosimining nolgacha aniqlanmasligi tonometriyada cheksiz ton fenomeni eshitiladi tiklanish davrining yaqqol sekinlashganligi uch minutdan yuqori adaptatsiya mexanizmlarining yaxshi rivojlanmaganligidan darak beradi chunki tomir tonusni boshqaruvchi asab regulyatsiyasining keskin buzilishi natijasida qon aylanishining o'ta labilligiga asoslangan distaniyaga moyil kishilarda infeksion kasalliklardan so'ng o'smirlarda pre hamda pubertat davrida ortiqcha zo'riqishda kuzatiladi reaksiyaning zinapoyasimon tipi pulsning keskin ortishi yuz foizdan ortiq sistolik arterial qon bosimining zinopoya ko'tarilishi ya'ni sistolik arterial qon bosimi yuklamadan keyin o'lchanganda tiklanishning birinchi daqiqasida ikkinchi va uchinchi daqiqada o'lchangandan ko'ra past ko'rsatkichlarni ko'rsatishi tiklanish davri sekinlashgan uch minutdan yuqori adaptatsiya mexanizmining yaxshi emasligidan darak beradi ishlayotgan mushaklar uchun zarur bo'lgan tomirlar tonusining asab regulyatsiyasining va elastikligining buzilishi natijasida qonni tez va və o'z vaqtida qayta taqsimlanishi vaqtining sekinlanishi bilan bog'liq qari kishilarda tomirlar aterosklerozi va yurak qon tomir tizimi kasalliklarida infeksion kasalliklardan so'ng umumiy holsizlikda hamda jismoniy zo'riqqanlikda kuzatiladi zo'riqishga asoslangan funksional sinamalar bu sinamalarda ko'rsatkichlarni qayd etish bevosita yuklama vaqtida amalga oshiriladi har bir tekshiriluvchi uchun individual qat'iy tozalangan jismoniy mushak yuklamalari qo'llaniladi funksional o'zgarishlarning miqdoriy baholashga yordam beradi maxsus jihozlangan xona shuningdek maxsus tayyorlangan tibbiyot xodimi ham talab etiladi sinama o'tkazishning qat'iy e sharoitlariga rioya qilinishi talab etiladi kompleks tibbiy tekshirish natijalari asosida xulosa beriladi xulosada jismoniy rivojlanish salomatlik holati jismoniy rivojlanish va funksional qobiliyatni baholash natijalariga asoslangan tibbiy guruhlar ya'ni asosiy tayyorlov maxsus hamda u yoki bu jismoniy mashg'ulotlar bilan shug'ullanishga ruxsat berish kabi xulosalar beriladi harakat tartiboti qayta ko'rik hamda tavsiyalar ya'ni qo'shimcha sog'lomlashtiruvchi va reabilitatsion chora tadbirlar asosida e'tiboringiz uchun rahmat sog' bo'ling